endi bizni o'sha 2005-yilgi boshqarmamizni rahbariyati rahbari sifatida yangi xodim bizga ishga keldi Toshkentdan. Ko'p o'tmasdan bu shaxs asosan o'sha viloyat bo'yicha turli xil davlat idoralariga, xususan diniy idoralarga o'sha turli xil lavozimlarga shaxslarni pul evaziga, ya'ni pora evaziga ishga tayinlashni bu yo'lga qo'yib oldi. Endi asosan men o'zimni ish faoliyatimdan kelib chiqib aytadigan bo'lsam, o'sha Buxoroda bilasizlar eng mashhur ziyoratgohlardan bittasi Bahouddin Naqshband ziyoratgohi edi. Mana shu yerga, shu masjidni imomligiga juda ham ko'p shaxslar tomonidan o'sha rahbarligini egallash, ya'ni imom vazifasini egallash juda ham ko'p qiziqish bildirilardi, lekin aksariyat hollarda bu qiziqadigan insonlar nopok insonlar, avvalda misol turli xil jinoyatlar bilan jinoyatlarni sodir qilib shu lavozimga ishlagan, keyin urilib ketgan, turli xil sabablar bilan ishdan bo'shatilgan shunaqa nopok insonlar tomonidan ko'p harakatlar bo'lgandi. Jeta o'sha vaqti haligi narx navosi bilan kelib aytadigan bo'lsa, jeta $5,000 $10,000 atrofida olingan. Endi men o'sha vaqtda ishlaganim bo'yicha, men endi ishni boshlaganimdan bu yo'nalish bo'yicha bir yil, 1.5 yilga endi borganimda, men ish rahbar lavozimida ishlaganimda, o'sha yerda men o'zim shaxsan bilgan 4 ta holat. Bu o'sha Mir Arab madrasasi direktori lavozimi, mana bu bosh imom, viloyat bosh imomi lavozimi, Bahouddin Naqshbanddagi shunaqa lavozimlar shular jumlasiga kiradi. Men holatlar bo'yicha men kerakli ma'lumotlarni to'plab, bir necha barobar rahbarni shaxsan kabinetiga kirib o'ziga aytdim, ma'lumotlarni taqdim qildim. U insonni umuman bu lavozimga to'g'ri kelmasligini, uni tarixini, uni o'sha qilgan ishlari bo'yicha olingan ma'lumotlarni hammasini taqdim qildim va buni bir chorasini ko'rib ko'rishini iltimos qilib so'radim. Lekin rahbarim bo'pti, siz hujjatlarni qoldirib ketavering, men o'zim ko'rib chiqamanda, keyin sizga natijasini aytaman dedi. Men bir haftagacha kutdim, hech qanaqa natija bo'lmagandan keyin oxirgi marta kelganimda men endi o'rta balkonning, men endi yuqoriga xizmat rahbariyatiga chiqishga majbur bo'lyapman. Bu yerda vaziyat og'irlashyapti deganimdan keyin shundan keyin mana shu menga nisbatan 2 kundan keyin mana shu uyushtirildi, soxta ayblov bilan meni ishdan bo'shatish, chetlatish holati yuz berdi. Ammo ulgurmadim. Oxirgi kuni 8-chi kuni olib chiqib, menga shunaqa aybni qo'yishdiki, men o'sha masjid xodimlaridan pora talab qilgan emishman. Pora ham 15,000 so'm miqdorida. Ani Qur'on kitobini orasiga qo'yib, haligi odam o'sha masjid xodimi Qur'on kitobini orasiga 15,000 so'm pul qo'yib, menga pora bergan emish. Qo'yilgan menga asosiy ayb shu bo'ladi. Men qancha harakat qilmayin, bu gapni bo'xtonligiga, bu uyushtirilganligiga qanchalik harakat qilmayin, lekin men hech kim eshitishni xohlamadi. Bu eshitish o'rniga turli xil qo'rqitishlar, shantaj bilan uyingizga haligi narkotik tashlaymiz, uyingizga haligi seyfingizga valyuta tashlab, sizni agar o'z ixtiyoringiz bilan ketmasangiz ishdan sizni qamatib yuboramiz, muammo orttirasiz deb turli xil yo'llar bilan majbur qilib men ishdan bo'shatib yuborishdi. O'sha vaqtda men o'sha diniy idoralarni bunday olganda kurator rahbari edim. Ularning har bittasiga mani so'zim o'tardi. Oddiy bitta misol tariqasida aytaman, shu savolingizga shuni o'zi javob bo'ladi. O'sha Bahouddin Naqshband majmuasida bir oyda shu xayriya qutilariga o'sha vaqtda 2005-yillarda 20 million naqd pul tushum tushardi bir oyda. 20 million so'm naqd pul ko'rinishida o'sha xayriya qutularida.
agar men para oladigan bo'lsam 15 ming olish u yoqda tursin, o'sha imomiga bir og'iz aytsam, o'sha bir oylik vuruchkani 20 millionni men uyimga keltirib berardi, gap so'zsiz. Men imkoniyatim ham bor edi, huquqim ham bor edi, hammasiga imkoniyatim bor edi. Lekin men bir xudodan qo'rqadigan odamman. Bo'lgan men o'sha birinchi shu lavozimga tayinlanganimda, ishni boshlaganimda shunaqa takliflar bo'lgan. O'sha diniy idoralar xodimlari, ba'zi bir xodimlari tomonidan aka, bunaqa keskin siyosat olib bormang, bu siyosatingiz bu yerdagilarga yoqmaydi. Siz tinchgina ular bilan kelishgan holda ishlang. Kelishib ishlasak sizga ham bizga ham yetadi degan gaplar bo'lgan o'sha vaqtda. Lekin endi bunaqa xulosaga kelishimdan sabab men ularga o'sha o'zimni aybsizligimni bunday olganda ular qiladigan ishlar men o'zim qilib ularga 100% isbotlab berdim. Haqiqatan ham o'sha menga nisbatan o'sha guvohlik bergan, soxta guvohlik bergan insonlarni o'zi bilan uchrashib, ular o'zi aytib berishdi menga. Haqiqatan ular o'sha bosim ostida, psixologik bosim, jismoniy haligi ta'zir o'tkazish, qiynoqlarga solish oqibatida qo'rqqanidan, oilasini taqdirini qo'rqqanidan shunaqa soxta guvohlik berishganligini aytganligining men ularni hammasini rasmiylashtirib shu hujjatlargacha taqdim qildim, iltimos qildimki shu qaytib ko'rib chiqinglar, obyektiv bir shu bir xulosaga kelinglar, menga shu ayblovlar noto'g'ri qo'yilgan deyishimga qaramasdan hech qanaqa shu xizmat tekshiruvi ham boshqasi ham hech qanaqa o'tkazilmadi. Hech kim hattoki boshini ham qotirib ko'rmas, shundan kelib chiqib xulosa qildimki, demak nomi o'zgaribdi, rahbariyati o'zgaribdi, lekin boshqa hech narsa o'zgarmabdi degan xulosaga keldim.